هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Şuara tefsiri 1. ayetten başlayıp okuyayım inşallah. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Tüvende diktanlığa İbn Kesir rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Şuara suresi 1. ayetinden başlayıp okuyayım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Sure Şuara Mekke'de nazil bolgan 227 ayet. Malik'nin tefsiride bu surenin Sure Cami'e dep atıldıganlığı bayan kılıngan. Bismillahirrahmanirrahim. Nihayeti şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Tasim Mim. Bu roşen kitap yani Kur'an ayetleridir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ulanın iman etmeganlıqıdan özüni halak kılıp bilişin mümkün. Eğer biz ulanın iman etişini halaydıgan bolsak, ulağa osmandan ulanı imanға mecburlaydıgan bir ayetni, alametni nazil kılattık. De, onun ula baş ekken bulattı. Ulağa merhametlik Allah tarafından Kur'an'dan yeniden bir narsa nazil bolsa, ula onundan yüz örüydü. Ula rastla Kur'an'ı inkar kıldı. Meshir kılgan narsının haberleri yani akıbeti ulağa kelidi. Ula ziminni yani ziminin acayibatlarını küzetmemdi. Ziminde türlük paydalık ösümlüklerini östürdük. Bunun da elbette Allah'ın kudretini gösterdiğin alamet var. Ulanın tolisi iman etkisi bulmadı. Senin Rabbin hakikaten galiptir, nihayeti mihribandır. Kur'an kafirlarının Kur'an'dan yüz örgenligi Allah Teala halisa idi, ulanı iman etişe zorlaydıganlığı doğrusuda. Sürelerin 5'i kelgen üzüp okulduğun elif ve harfler doğrusudaki bayanımız Sure Bakara'nın 5'i bayan kılındı. Bu roşen kitap yani Kur'an ayetleridir. Yani bu hak bilen nahakның arasını, gumrahlık bilen hidayetның arasını ayrıydıgan uçuk roşen Kur'an'ның ayetleridir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ulanın iman etmeganlıqıdan özüni halak kılıp bilişin mümkün. Yani sen ulanın iman etmeganlıqıdan kaygırıp ve ulanı iman etsi boladı dep özüni halak kılıp bilişin mümkün. Bu Allah Teala'nın kafirlarının içinden Peygamber aleyhisselam'a iman etmeganlarının bunundan keyin iman etmese onun bir aram bulmazlıqıga Peygamber aleyhisselam'a bergen tesellisidir. Allah Teala bu vakti mındak dedi. Allah hakikaten xalagan kişini gümrah kılıdı. Xalagan kişini hidayet kılıdı. Şuna sen ula üçün yani iman etmeganlıklar üçün kaygırıp özüni halak kılıp olmagan. Eğer ula Kur'an'a iman etmese, əfsuslanıp ulanın imandan yüz örgenlikinden özüni halak kılıp bilişin mümkün. Mücahid, İkrime, Katade, Atiye, Zehhak, Hasan ve başkalar Allah Teala'nın ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ulanın iman etmeganlıqıdan özüni halak kılıp bilişin mümkün degen ayetinin manisi ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ulanın iman etmeganlıqıdan özüni öldürüp bilişin mümkün degenlikdir dedi.
agar biz ularning iymon etishini xohlaydigan bo'lsak, ularga osmondan ularni iymonga majburlaydigan bir oyatni, alomatni nozil qilatdik-da, uningga ular bosh ekkan bo'ladi. Ya'ni agar biz xohlasak, ularga majburiy iymon etadigan bir oyatni tushirdik. Lekin biz unda qilmaymiz. Chunki biz bandalarning o'z ixtiyori bilan iymon etishini xohlaymiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: agar Rabbing xohlasa edi, albatta yer yuzidagi kishilarning hammasi iymon etadi. Sen kishilarni musulmon bo'lishga majburlamsan. Agar Rabbing xohlasa edi, bütün odamlarni albatta bir ummat, ya'ni bir din qiladi. Ular din to'g'risida davomli ixtilof qilishchilardir. Faqat Rabbingning rahmatiga erishganlar buningdan mustasno. Allah ularni shuning uchun, ya'ni ixtilof uchun yaratdi. Rabbingning men cho'qim bütün jinlar va insonlar bilan do'zaxni to'shqizaman degan so'zi aniq belgilandi. Ya'ni Allah Teala'nın oldin Allah o'rinlashtirg'ini ishga oshdi. Allah Teala'nın hikmeti o'rinlandi. Allah Teala bandalarga payg'ambarlarini avatish va kitoblarini tushirish bilan o'zining katta pokitini ularga turg'izdi. Ularga marhamatlik Allah tarafidan Qur'ondan yangidan bir narsa nozil bo'lsa, ular uningdan yuz o'rdi. Ya'ni kishilarga har zaman osmondan kitob tushirilsa, uningdan ko'plagan kishilar yuz o'riydi. Allah Teala bu vaqtda mundaq dedi: sen gerçi kishilarning iymon etishiga hiris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Allah'ның ayetlerini inkar qilg'uchi bandalarga afsuski, ularga birer payg'ambar kelsa, uni masxir qilishdi. Ondan bizning payg'ambarlarimizni orqa avatdik. Her ummatga uning payg'ambari kelgan chaqda, ular uni inkar qilganlikdan ularni orqa halok qildik. Ularni kishilarga hikoya qilib qoldirdik. Iymon etmaydigan qavm Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Shunga Alloh taolo bu yerda mundaq dedi: ular rostla Qur'onni inkar qildi. Masxir qilgan narsaning xabarlari, ya'ni oqibati ularga keldi. Ya'ni ular o'zlariga kelgan haqiqatni inkar qildi. Ular bu qilmishining xabarini, ya'ni oqibatini bir mezgildan keyin bildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: zulm qilg'uvchilar uzoq qolmay qaysi joyga qaytadiganligini bildi. Ondan Alloh taolo payg'ambariga qarshilik ko'rsatishga va kitobini inkar qilishga petingan kofirlarga o'zining hukmronlik imtiyozi va martabasida katta ekanligini eskartdi. Allah Teala bo'lsa zaminni yaratgan, uningdan ziroatlar, meyveler ve hayvanlardan ibaret her türlü foydali narsalarni paydo qilgan zotdir. Bandalarni tizginlab turg'uchidir. Katta ve hammaga qodir zotdir. Sufyan Thavri bir odamdan Şa'bining mundaq deganligini rivoyat qiladi: İnsanlar zaminning o'simliklaridir. İnsanlar zaminning o'simliklaridandir. Kimiki jannatga kirsa, u hurmatlikdir. Kimiki dozoqqa kirsa, u malomat qilinguchidir. Buningda albatta Allohning qudratini ko'rsatadigan alomat bor. Ularning to'lisi iymon etuvchi bo'lmadi. Ya'ni zamindan her türlü ösümlüklerini östürgenlikide hamma narsalarni yaratgan, zaminni yaygan ve osmonning qurilishini ustun qilgan Allah Teala'nın qudratini ko'rsatadigan alomatlar bor. Shundaq bo'lsa-mu, ya'ni ko'plagan kishilar iymon etmasdan aksicha Allah Teala'ni, uning payg'ambarlarini ve kitoblarini inkar qildi. Uning buyrug'iga qarshi chiqdi ve çekilgen işlerini kıldı.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Senin Rabbin hakikaten galiptir. Yani hamma narsadan üstün kelguchidir. Uni tizginligichidir ve galiptir. Nihayet mehribandır. Yani mahlukatlarga mehribandır. Asilik qilganni azoblashga aldırmasdan aksicha uni azoblashni kechiktirdi ve onunla mühlet berdi. Andın onu asilik qilishi davomlashaversa o'zining g'olib ve qudratli holi sifati bilan halok qiladi. Ebu Aliye, Qatada, Rabi' ibn Anas, ibn İshaq qatorliqlar Allah Taala buyruqqa qarshi chiqqan ve başka birisiga ibodat qilgan kishidan intiqom olishda g'olibdir dedi. Said ibn Jubayr Allah Taala tavba qilgan kishiga nihoyat mehribondir dedi. Öz vaqtida Rabbin Musaga nido qildi. Sen zalim qavmga borgin. Ular Fir'avnning qavmidir. Ular Allohning jazolashidan qo'rqmamdi. Musa aytdi: Rabbim, men haqiqatan ularning meni inkor qilishidan qo'rqaman. Ularning meni inkor qilishidan yuragim siqiladi. Tilim kekech, shunga menga yordamda bo'lish uchun Harunni payg'ambar qilib avatgin. Ularning davosicha ularning oldida mening gunohim bor. Ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman. Allah aytdi: Hergiz undaq emas. Yani seni ular hergiz öldürelmeydi. Sizler mening mo'jizalarimni ilib beringlar. Biz hakikaten sizler bilen billa munoziranglarni anglab turamiz. Sizler Fir'avnga berib, biz hakikaten olamlarning Robbining elchisimiz, İsrail avlodini qo'lingdan bo'shatqin. Ular biz bilan Shamga ketsin denglar. Ular Fir'avnga kelib elchilikni yetkizdi. Fir'avn Musaga aytdi: Seni biz uyimizda kichkingdan tarbiyalab cho'ng qilmadikmi? Aramızda ko'p yillar turmadingmi? Sen yiliq qilgan ishingni qilmadingmi? Yani Qibtini o'ltirmadingmi? Sen tuzgurladın sen. Musa aytdi: Men u ishni qilgan chig'imda nadonladin edim. Sizlardan qo'rqib, sizlardan qochdim. Rabbim menga hikmat ato qildi, meni payg'ambar qildi. Sen İsrail avlodini qul qilding. Sening menga minnat qilgan ne'mating ana shudir. Musa alayhisalom bilan Fir'avnning orasida bo'lgan ishlar to'g'risida Allah Teala bendisi, paygamberi ve bevosita so'zlagan kishisi bo'lgan Musa ibn İmran alayhissalomni Tur teg'ining o'ng tarafidan chaqirganda, uning bilan pichirlashganda, uni payg'ambar qilganda va payg'ambarlik tanlaganda Fir'avn va uning odamlarining qishig'i berishga buyurganligidan xabar berib mundaq deydi: Öz vaqtida Rabbin Musaga nido qildi: Sen zalim qavmga borgin. Ular Fir'avnning qavmidir. Ular Allohning jazolashidan qo'rqmamdi. Musa aytdi: Rabbim, men haqiqatan ularning meni inkor qilishidan qo'rqaman. Ularning meni inkor qilishidan yuragim siqiladi. Tilim kekech, shunga menga yordamda bo'lish uchun Harunni payg'ambar qilib avatgin. Ularning davosicha ularning oldida mening gunohim bor. Ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman. Yani bular Musa alayhisalomning o'zlari bo'lib, Allah Taoladan bularni o'zidan yo'q deb etishni tiladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi: Musa aytdi: Rabbim, mening qalbimni keng qilgin. Yani iman bilan ve payg'ambarlik bilan nurlandirgin. Mening ishimni osonlashtirgin. Tilimdan kekechlikni ko'tarib etgin.
ular mening so'zimni tushunsin. Menga oilamdan qarindishim Harunni yordamchi qilib bergin. Uning bilan meni texmi kuchlantirib, kuchaytgin. Mening ishimga uni shirik qilgin. Buning bilan biz sana ko'p tasbih aytqaymiz. Sana ko'p zikr aytqaymiz. Sen haqiqatan bizni ko'rib turg'uchisan. Allah aytdi. Ey Musa, sening so'ragan narsalarың sana berildi. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Ularning davosicha. Ularning oldida mening gunohim bor. Ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman. Ya'ni men yiliqi Misrlikni o'ltirib etganligimning sababi bilan ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman. Musa alayhisalomning Misrlikni o'ltirib etishi uning Misrdan chiqib ketishiga sababchi bo'lgan edi. Allah aytdi. Hergiz undaq emas. Ya'ni seni ular hergiz o'ltira olmaydi. Ya'ni sen bulardan azroqmi qo'rqmagin. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Allah aytdi. Qarindishing orqali seni kuchaytimiz. Ikkinglarni g'olib qilamiz. Shuning uchun ular ikkinglarga ziyonkashlik qila olmaydi. Sizlar ikkinglar va ikkinglarga ergashganlar bizning oyatlarimiz orqali g'alaba qilasizlar. Sizlar mening mo'jizalarimni elib beringlar. Biz haqiqatan sizlar bilan birga munoziranglarni anglab turamiz. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Allah aytdi. Sizlar qo'rqmanglar. Men haqiqatan sizlar bilan birga uning sizlarga bergan javobini anglab turaman. Uning sizlarga qiladiganlarini ko'rib turaman. Ya'ni haqiqatan men sizlarni qo'g'dash, yordam berish va kuchlantirish orqali sizlar bilan birga bo'laman. Sizlar Fir'avnga berib, biz haqiqatan olamlarning Robbining elchisimiz denglar. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Sizlar Fir'avnning yeniga berib, biz ikkimiz Robbingning elchisi bo'lamiz denglar. Ya'ni bizning har birimiz sana avatilgan payg'ambarlardirmiz. İsrail avlodini qulluqingdan bo'shatqin. Ular biz bilan Shamga ketsin denglar. Ya'ni sen ularni ishkanlishingdan, ching tutib olishingdan, besim ostiga elishingdan va azoblashingdan qo'yib etgin. Chunki ular Alloh taolaning mu'min bandalari va ixlosmand guruhlaridir. Ular qiyshingda xorlig'uchi azobning ichida yashayotdi. Musa alayhissalom bularni Fir'avnga degan vaqtida Fir'avn bularning hammasini rad qilib Musa alayhissalomga haqoratlash va kamsitish nazari bilan qarab mundaq dedi. Seni biz uyimizda kichikingdan tarbiyalab cho'ng qilmadikmi? Aramızda ko'p yillar turmadingmi? Ya'ni bilib qo'yginki, seni biz ichimizda, uyimizda turg'izib va ko'rpalarimizda yotqizib, tarbiyalab cho'ng qildik. Sana biz necha yil tamoq berdik va boshqa ne'matlardanmi huzurlandirdik. Keyin sen qilgan mushu ne'matlarimizning o'rniga bizning ichimizdan bir kishini o'ltirib etding va bizning qilgan yaxshiliklarımızga tuzkorlik qilding. Sana shunga Fir'avn mundaq dedi. Sen tuzkorlardın sen. Musa aytdi. Men u ishni qilgan chig'imda nadonlardan edim. Ya'ni men bularni qilgan vaqtimda Alloh taolo menga texi vahiy qilmagan va payg'ambarlik vazifasini bermagan edi. Sizlardan qo'rqib, sizlardan qochdim. Rabbim menga hikmat ato qildi. Meni payg'ambar qildi. Ya'ni bu qitimdagi ish burunqiga o'xshamaydi. Allah Taala meni sana payg'ambar qilib evatdi. Agar men Alloh taologa bo'ysunsam, Alloh taolaning g'azabidan qutulib qolaman. Agar Alloh taologa qarshi chiqsam, halok bo'laman. Ondan Musa alayhisalom Fir'avnga yana mundaq dedi. Sen İsrail avlodini qul qilding. Sening menga minnat qilgan ne'mating ana shudir. Ya'ni
sen manga qilgan yaxshiliging va meni tarbiyalab cho'ng qilganligingning o'rniga İsrail avlodiga askilik qilding. Ularni xizmatlaringga va qiyin ishlaringga soladigan qul va xizmatkorlar qilding. İsrail avlodining ichidan bir odamga qilgan yaxshiliging bütün İsrail avlodiga qilgan askiligingning o'rnini basalamdi. Sening manga qilgan yaxshiliging ular qilgan yomonligingning oldida hech qancha narsa emas. Firavun aytdi. Olamlarning Robbi degan nima? Musa aytdi. U osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi bütün maxluqotlarning Robbidir. Agar sizlar haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, Firavun jo'risidagilarga uning javobini anglayotamsizlar dedi. Musa aytdi. U sizlarning Robbinglardir va sizlarning ota-bobonglarning Robbidir. Firavun aytdi. Sizlarga avatilgan bu elchi albatta Majnundir. Musa aytdi. U mashriqning, mag'ribning va ularning orasidagi maxluqotning Robbidir. Agar sizlar tushunadigan bo'lsanglar. Alloh taolo Firavunning kofirligidan, bak haddidan eshib ketganligidan va inkor qilishlaridan xabar berib mundaq dedi. Firavun aytdi. Olamlarning Robbi degan nima? Firavunning mundaq deyishilik sabab burun u qavmiga mundaq deydiganligi uchundir. Firavun aytdi. Ey kattalar, men o'zimdan boshqa yana bir ilohning borligini bilmayman. Firavun qavmini go'llaganlikdan qavmi uningga itoat qildi. Ya'ni ular Alloh taoloni inkor qiladi va o'zlarining Firavundan boshqa Robbi yo'q deb o'yladi. Musa alayhisalom Firavunga: "Men haqiqatan olamlarning Robbi avatgan payg'ambarman" degan vaqtida Firavun uningga: "Mendan boshqa o'zini olamlarning Robbi deb o'ylagan u kishing kim?" dedi. Bu oyatning ma'nosining mushundaq bo'lganligini salaf va xalaf olimlar bayon qildi. Hatta Suddi bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning ular Firavunga kelib Alloh taolo tarafidan vahiy qilingan narsalarni yetkazgandan keyin Firavun: "Ey Musa, sizlarning Robbinglar kim?" dedi. Musa aytdi: "Robbimiz shundaq zotdirki, hamma narsaga o'zi munosib shakl ato qildi. Ondan ularga yashash yo'llarini, foydalanadigan narsalarni ko'rsatdi" degan oyatining ma'nosi bilan o'xshashdir dedi. Mantiqshunos yoki boshqa ilm ahlidan bo'lgan olimlardan kimki Firavunning so'ragan bu savoli Robbining qanday zot ekanligidan so'ragan savolidir deb qarasa, u shaksiz xatolashgan bo'ladi. Chunki Firavun osmon va zaminni yaratgan bir zotning borligiga ishonmasdan, aksicha uning barliq pok sifatlar keltirilgan turuqliq Alloh taolaning bor va birligini butunlay inkor qilgan bo'lsa, u yana qandaqmi Robbining zodi qandaq zot ekanligi to'g'risida savol so'raydi. Firavun Musa alayhisalomdan olimlarning Robbi haqida savol so'ragan vaqtida Musa alayhisalom unga mundaq dedi: "U osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi bütün maxluqotlarning Robbidir. Agar sizlar haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, ya'ni agar sizlarda haqiqiy ishonguchi dil va tushunguchi ong bo'ladigan bo'lsa, u bularning hammasini yaratquchi, bularning egisi va bularni xoliqini qilguvchi zotdir. Musa alayhisalomning ilohining hech shirki yo'qdir. U barliq narsalarni osmon va uningdagi harakatsiz yoki harakatlanadigan nurliq yulduzlarni, zaminni va uningdagi dengiz, cho'l, bayovonlar, tog' daryo, dal-daraxtlar, hayvonlar, o'simliklar va mevalarni, osmon zaminning orasidagi havo, uchar qushlarni va buningdan boshqa narsalarni yaratdi. Bularning hammasi Alloh taolaning buyrug'iga bo'ysunguchi va uningga bosh egguchi narsalardir.
Bu vaqtida Fir'avn qishidagi davlatman kishilarga qarab Musa alayhisalomni mazoq qilgan, masxir qilgan va uni inkor qilgan asosda mundaq dedi. Uning javobini anglab o'tamsizlar? Ya'ni sizlar buning sizlarga mendan boshqa bir iloh bor degan gapiga hayron qoldinglarmi? Musa alayhisalom ularga mundaq dedi. U sizlarning Rabbinglardir va sizlarning ota-bobonglarning Rabbidir. Ya'ni u sizlarni Fir'avn va uning zamonasidan burun o'tgan ota-bobonglarni yaratgan zotdir. Fir'avn odamlarga mundaq dedi. Sizlarga avatilgan bu elchi albatta Majnundir. Ya'ni u o'zining men Fir'avndan boshqa bir ilohning borligini da'vo qilgan da'vosida aqlsizdir. Musa alayhisalom Fir'avn tarafidan shubhilantirilib qaymoqtirilgan kishilarga mundaq dedi. U mashriqning, mag'ribning va ularning orasidagi maxluqotning Rabbidir, agar sizlar tushunadigan bo'lsanglar. Ya'ni u mayli harakatlanmaydigan yulduzlar bo'lsin yoki harakatlanadigan yulduzlar bo'lsin, mashriqni yulduzlarning chiqishi o'rni, mag'ribni kirib ketish o'rni qildi. Allah Taala mushu qonuniyat bilan yulduzlarni bekitdi va bo'ysundirib berdi. Agar o'zini sizlarning Robbinglar va ilohinglar deb o'ylagan kishi qilgan bu davosida rostchil bo'lsa, bu ishlarni ta'tirsiz qilib, mashriqni yulduzlarning kirib ketish o'rni, mag'ribni ularning chiqish o'rni qilib baqson. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. Allah Taala İbrahim alayhissalomning shundaq deganligini bayon qilib mundaq dedi. Rabbi to'g'risida İbrahim bilan munozirlashgan, Allohning ato qilgan podshohlikni uni İbrahim bilan munozirlashga elib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'midingmi? Ayni zamonda İbrahim Allohning borligiga dalil ko'rsatib, mening Rabbim o'likni terildiralaydi, terikni o'ldiralaydi dedi. U "Menmi o'likni terildiralayman, terikni o'ldiralayman" dedi. Namrud o'limga hukm qilingan ikki odamni chaqirtib kelib, birini o'ldirdi, birini qo'yib berdi. İbrahim Namrudning bundaq hamoqatligini ko'rib, Alloh haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi, ilohlik da'vosi qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqan dedi. Mundaq paket oldida kafir ig'iz ocha olmay qoldi. Allah zalim qavmni hidoyat qilmaydi. Shunga Fir'avn mag'lub bo'lib, hech qanday paket keltira olmay qolganda, o'zining yuz obro'yini, kuchini va hukmronligini ishlatishga burilib, mundaq qilishim menga foyda berdi va Musa alayhissalomga ta'sir qildi deb o'yladi. Alloh taolo Fir'avnning bu qilmishidan xabar berib mundaq dedi. Fir'avn aytdi: "Agar mendan g'ayrini iloh qilib oladigan bo'lsang, seni cho'qim zindonga tashlayman." Musa aytdi: "Mening rost payg'ambar ekanligimni isbotlaydigan ro'shan dalil keltirsammi zindonga tashlamsan?" Fir'avn aytdi: "Agar so'zing rost bo'lsa, ro'shan dalilingni keltirgin." Musa hasisini tashlab nagahan op-ochiq ajdahoga aylandi. Musa qo'ynidan qo'lini chiqarib edi, nagahan u qarg'uchilarga nur chaqnab turadigan oppoq bo'lib ko'rindi. Fir'avn cho'risidagi qavmining cho'nglariga aytdi: "Bu haqiqatan usta sehrgar ekan. U sehr orqali sizlarni zimininglardan haydab chiqarmoqchi. Bu vaqtda nima maslahat bersizlar?" Ular aytdi: "Ularning ishini ta'xir qilgin. Shaharlarga sehrgarlarni yiqqichi kishilarni avatgin. Ular sening huzuringga nihoyatda usta sehrgarlarning hammasini elib kelsin." Alhamdulillah. Yuqorida sura Shuara tafsiridan 28-oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qitimli o'qishimiz davomlashtiramiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.